onasini ko'rib qizini oldigan xalqimizda maqol bor bilsana. Voy onasini ko'rdim. Shunaqa xushbichim, shunaqa kelishgan xotin ekan. Bir qizini ham ko'ravermadiydi ona. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Voy. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Ona qiz yoqdimi? Shu qizga uylanaman. Voy garang, bu onasi. Onasi bu, gapotib qo'yma. Onasini lovini eshik qisganmi? Voy. O'zingni o'chir, hozirgi современный ayollardan. Lavini ari chaqqan, lavi nima qilib berardi? Yaxshi. Kelinglar. Aynan, ha, yaxshi o'tiribsizlarmi? Endi gapni indallosa deng. Sizda bir gul bor ekan. Bizda oliy ma'lumotli bir ho'kizday bulbulimiz bor deng. Voy, yo'li shunaqa bo'ladi, jim o'tirdi ona. Endi shu bulbulimiz katta yigit bo'lib qoptilar, qarang. Qapasga sig'may, kallasini hali u yoqqa, hali bu yoqqa uradi deng. Shuni tengini topib, juplab deng, boshiga qo'yib, gulini qo'yniga solib qo'ymasam, olazag'izg'onlar bilan aralashib ketib qolmasin deyman-da, aynan. Shu tendagacha qizi bor uyga shoham gadoyam keladi deyshadi. O'zimni qo'y jonim bo'lsin. Voy, men unda sizga bir o'g'limni maqtab qo'y jonim. O'g'lim Toshkent iqtisodiyot texnologiyalar institutiga topshirib kirdi, xudo xolasa. Aynani, xudo xolasa, hali nima deyapti? Voucher yutib oldim 1 million so'mlik. Voucher ham qo'yishganda, oyi. 1 millionlik voucher yutib oldi. Xudo xolasa, boyutcha yigitlardan bo'ldi. Iqtisodchi bo'laman. Shu tendagacha tengi chiqsa tekinga ber deyishdi. Qara. Boshimga yostiq qilib o'tirib nima Voy, qil? o'zim o'rgili. Qara. Voy, aynani sizdan o'sha yostig'ingizni bitta ko'raylik. Xo'p, bola, qizim, choy olib chiq. Manchi choy deyishadi bular. Assalomu alaykum, xush kelibsizlar. Voy. O'g'lim bu yostiq emas, ko'rpacha-ku. Spalniy doling ona. Ashta. Onasini ko'rib qizini oldigandingiz. Maqoldan ko'nglim qolib ketdi o'g'lim. Maqolda rasvo qildi-da. Surdik. O'qigan olim, o'qimagan o'ziga zolim. Toshkent iqtisodiyot texnologiyalar universiteti talabalar qabul qilishni boshladi. Vodiliylar Namanganda ham filialimiz bor.